Kelajak to'pi bilan Ronaldoni oldiga ikkinchi kunni ham boshlab oldim, do'stlar. Men Toshkentdaman hozir. Do'stlar, ko'pchilik yana piyoda boring deyapti. Bunaqa men piyoda yurolmayman boshqa, do'stlar. Sizlar qo'llab tursalaring agar velosipedda Jizzax, Navoiy, Buxoro, Xorazm yurib, velosipedda yurib, Xorazmdan Hindistonga uchaman. Hindistonda eng mashhur insonni метка qilsalaring, ko'rishga harakat qilaman va mandaqa usul qiladigan odamni topib, Hindistonda men bilan sherik qilaman yoki to'pni almashib yana davom etamiz, do'stlar. Ronaldoni oldiga ikkinchi kun kuzatib turinglar, men Toshkentdaman mana. Shu mashhur to'pni yo'lda shu qotirib, sizlarga qiziqarli qilib ketaman. Keyin, do'stlar, mana yana har kuni 50 ta odamga obuna bo'lib ketaveraman. Bosinglar, men сразу qaytaraman. Do'stlar, bu qizg'onishni keragi yo'q. Sizlar bossalaring, obunachilaring ko'payadi. Ko'pchilik obuna ko'paytirib bering deyapti. Mana kecha bitta akkaunt ochgandim, qaranglar, 25 mingta bo'lib ketdi bir kunda, do'stlar. O'zimda akkauntim bloklanib qoldi, yaxshi ochildi. Endi kuzatib turinglar, mana hammaga obuna bo'lib tashlayapman. Hech kimdan hech narsa qizg'onmayman.